Mana shunday xayrli ishlar nafaqat yoshlar daftari kesimida amalga oshirilyapti, balki ayollar daftari va temir daftariga kiritilgan fuqarolarga ham ijtimoiy yordam ko'rsatilmoqda. Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumani aholisiga o'z biznesini yo'lga qo'yishi uchun parranda berildi. Muxbirimiz Sobit Qaynarov mavzuni davom ettiradi. Parrandachilik bilan shug'ullanishning o'ziga yarasha mashaqqati bor, ammo bu yo'nalish mo'may daromad topish imkonini ham beradi. Bugun yurtimizda ehtiyojmand oilalarni qo'llab-quvvatlash, kambag'allikdan chiqarish va turmush sharoitlarini yaxshilash maqsadida olib borilayotgan ishlar qatorida aholini parrandachilikka bo'lgan qiziqishini oshirish ham yaxshi samara bermoqda. Sheroziy mahallasi Qumqo'rg'on tumani markazidan deyarli 45 km olisda joylashgan. Yaqinda tuman hokimi Rahmatilla Gabbarov va tadbirkorlar tashabbusi bilan mazkur mahallada istiqomat qiluvchi temir daftar va ayollar daftari ro'yxatida turuvchi va parranda olish istagini bildirgan ijtimoiy himoyaga muhtoj 60 xo'jalik oilaning har biriga 100 tadan tovuq tarqatildi. Bugun har bir xonadonga 100 tadan tovuq hamma sharoiti bilan beryapti. Donini, setkalarini hammasini joylashtirib beryapti. Xonadonlar keragi olayapti. Temir daftardan chiqishga harakat qiladi. Mahalliy zotga mansub bu tovuqlar kasallikka chidamli, uni nafaqat tuxum, balki go'sht yo'nalishida ham parvarishlash mumkin. Hudud aholisi bu tashabbusga qo'l urganlarga o'z minnatdorchiligini bildirmoqda. 100 ta tovuq oldim. Ham tuxumidan foydalanaman, ham ko'paytmoqchiman. Shu paytgacha uy bekasi edim, ish bilan ta'minlandim. Biz hammamiz xursandmiz. Mehnatkash inson uchun ishsizlik ham, yo'qchilik ham bo'lmaydi. Barchasi kishining o'z qo'lida. Biz buni tumanning O'zbekiston 5 yilligi mahallasida yashovchi Shoira Sodiqovaning hayoti va mehnat faoliyati misolida ham ko'rishimiz mumkin. Asli quroqchilik bilan shug'ullanayotgan ayol bugun o'z xonadonida qishloq xo'jaligining barcha tarmoqlarini yo'lga qo'yishga intilmoqda. Yaqinda olgan 60 ta tovuq ham qo'shimcha daromad keltiryapti. 7 sutikda piyoz ekkanmiz. Sütükte limonarya qilganmiz. 5 tonna, 6 tonna piyoz olamiz, 10 million daromadimiz. Üst sütük limonaryamiz ichida 26 tup limonimiz bor. Undan ham 10 million, 15 million daromad qilib turibmiz. Tovuq olganmiz, 50 ta, 40 ta tug'ib turibdi. 5 ta qora molimiz bor. Kechqurun abitlarda quroq tikib, ko'rpacha, kelinlarni ko'rpasini tikib turaman. Mahallada Qumqo'rg'on tumanida 61 ta mahalla fuqarolar yig'ini mavjud bo'lib, tovuq tarqatish jarayonlari barcha mahallalarda amalga oshirilishi rejalashtirilgan. Sobit Qaynarov, Ishqovat Himmatov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Surxondaryodan.